ki Ramazan'a amadalıkımız yoktu. Biz de şu roza tutavuz Müslüman biz şu kuruk nombesem şunu tutavuz. Muborak Ramazan ayı kirib gelirken Faryoblik Muhammadullah her yilgidek tayyorgarlık kura almayotken neytadi. Hiç deme yok maydana, hiç deme yok maydana. Bizler bir roza tutsak, şimdi onlar saksın. Maydana hiç narsa yok. Bize intizar bizden, şu pazarlığın tayyip gelip ötürüz burada, kırgınlı sürüp biraz bir beş şüphe verirse, bize kuraz bölmesi yok. Yani şimdi bizler, yani nodar adamız hiç narsa yok. Günah izgardan bir pogundu tanısı, bir pogundu. Roza bir beş ton ondu, dört ton ondu, girkesi yelte az bölmesi yok. Bugunda iqtisodiy muammo va narx navo borasida gap ketganda aksar afg'onlarning hikoyalari bir xil. Mana maydonda vaz ko'ryapsiz, bir vaziy unizam karimga chiqib yotdi. Ashamcha kelavdan yo 50 lira topardi, yo 30 lira. Yo birorta bo'lsa, yo bir avnon bo'lsa, beraka bo'lmasa yo. Ana bir vaziy unizam mana karimga chiqib yotdi, bir qutizni yoqani ko'rasiz. 2450 bo'ldi. G'arib qazon qilsin. G'arib ana maydon amani sardon bo'lsa ekan, g'arib amos ekan. Muhammadulloh Maymana yaqinidagi qishloqdan shaharga ishlab non topish uchun keladi. Bozor qilishda yordam berish kabi kundalik ishlar bilan ruzg'or tebratishdan boshqa hech qanday daromadi yo'q. G'arbchilik ham behiq saxtlik bilan topiladi. G'arbchilik ham tanlov tuzugi yo'q. Afg'oniston bo'ylab davom etayotgan iqtisodiy va moliyaviy inqiroz mardimning xarid kuchini keskin pasaytirgan. Uzoq yillardan beri yamoqchilik qilib ro'zg'or o'tkazib kelayotgan mana bu otaxon bu vaziyat ularning hayotlariga ne qadar ta'sir qilgani haqida shikoyat qiladi. Shaxsan topta yeymiz, tommata yo'q. Ro'zachilikka nima tabo? Bir qarim odam mana buni oqsham 100 rupa topsa 7-8-9 nafar non ko'rim bo'l. Unga nima bo'ladi 100 rupa yo 200 yo 150 topganim nima bo'ladi? O'zingiz ko'rib turasiz, bir kilo go'shtni men bir oyga, ikki oyga ko'rgan bo'lmasam. Ana bir cho'la chatal qilib, ana shundoqlar qilib ro'zmarra qilib o'tkazib o'tdi-ku. Buni shuncha ma'vuzki bo'lmasqasin. Ana o'zlaringiz bilasizlar maydonda olloh hol. Odatda bozordagi narxlar har yil Ramazon oyi arafasida bir qadar ko'tarilgani kuzatib kelinardi. Ammo mahalliy tojirlardan birining aytishicha, mamlakatdagi siyosiy o'zgarish ortidan iqtisodiy inqirozning chuqurlashi narxu navoning bu yil haddan tashqari darajada ko'tarilishiga sabab bo'lgan. Bir hozgina mushkulotlar topilgan. Bahotir intiqoli ful Afg'onistondan xorijga bonglar bahisob to'xtalgan. Va aksar tojiroy Afg'onistonga bor edi, Afg'onistondan chiqdi. Ozgina mushkulotlarga qolganmiz biz sallam mardum, bahotirki mol topilmaydi, tojir Afg'onistonga vorid qilmaydi. Va agar Afg'onistonga vorid qilsa, pulini yig'olmaydi, pulini intiqol berolmaydi, mushkulot bonki ko'p. Ana shu sababdan bir andoza mushkulot mardumga topilgan. Narxi navoga, hamma mardumga ma'lumki, $1 Moysar Ramazon guzashtaga 70 rupa edi. Olib bo'libdi, masalan, 1 kam 90 rupa. Taman bir 20 pisa tafovut keladi. Taliban hokimiyatni qo'lga kiritgach, Afg'onistonga xalqaro yordamlar kamaydi va Talibonga qarshi tahrimlar kuchaytirildi. Ko'plab odamlar ishsiz qolishgan. Oldinlar kambag'allarga yordam qilgan odamlar endi o'zlari yordamga muhtoj. Jahon oziq taom tashkilotining aytishicha, Afg'onistonda 23 million inson yetarli oziq taomga ega emas. Afg'oniston hozirgi kunda eng jiddiy bashariy va iqtisodiy inqirozni boshdan kechirmoqda.